Avvalambor assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva ishqibozlari. Bugun do'stlar hafta kuniga payshanba, 3-mart biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani, ya'ni Devo Textil oldidamiz. Ko'pchilikning talablariga binoan Tojikistonda toza hisori bo'g'ozi va bolaligidan bo'lsa olardik. Asilbek degan aka-ukalarimiz uchun maxsus qo'ylarimiz yetib keldi. Xudo xolasa mana shu videoni oxirigacha ko'rsalaring, mana shu qo'ylarimiz haqida to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz va sizlardan bir donadan like kutib qolamiz. Bu like sizdan hech qanday mablag' yoki mehnat talab qilmaydi. Faqatgina videoyimiz kengroq tarqalishiga sizlar hissa qo'shgan bo'lasizlar, xolos do'stlar. Agarda bizni kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz ketib borayotgan video roliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar do'stlar. Bo'lmasdan sizlarni ko'p kutilmagan holatda biz videolarimizni boshladik. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Haqiqiy kashdan, ya'ni simjun o'zi tulaydigan qo'y ishqibozlari uchun maxsus mana kirasata qo'zisi bilan. Endi nomerading Farg'ona viloyatidan nomerading sog'liqlarimiz bo'g'ozlari va bolaliklar yetib keldi. Xudo xolasa bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, mana shu ekraningizdagi, ya'ni opisanadagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xudo xolasa sizlarga kelishtirilgan narxlarda, optim narxlarda sizni xonadoningizga yetkazib berishga harakat qilamiz. Agarda siz chorvani endi qo'y boqishni boshlayotgan bo'lsangiz, bizda yem ratsionlari va qanday qilib boqiladi shular haqida ham xudo xolasa kelganingizdan keyin biz sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Eng asosisi qo'ying bormi desa bor deydigan. Haqiqiy toza hisori simjun kashdan. Egiz ay deysizmi, bir donali deysizmi, bo'g'oz deysizmi, kimgadir yoqarlola, kim atirgulshaydi hozir. Shunday xohlaganingizni shunday Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldiga kelib vaq qo'ng'iroq qilsalaring, xudo xolasa biz sizlarga mana shunday qo'ylarni zo'r zo'rlaridan yetkazib berishga harakat qilamiz. Qo'rs ko'ryapsizlar, qo'zlarimiz ham uji katta-katta bo'lib yemishga, ya'ni o'tlashga uji boshlagan. O't qilib qo'yganda endi. Bundan bag'iga xudo xolasa uy sharoitida bu qo'ylarimizni boqib parvarishlasangiz, xudo xolasa kelajakda zo'r biznes rejalar mana shu qo'ylarimiz orqali ham bo'ladi. Ko'ryapsizlar, qo'ylarimiz ichida ancha-muncha qo'chqorni damini berib yuboradigan gigant sog'liqlarimiz ham bor. Bo'g'ozmi, bolalikmi, xohlaganingiz bor. To'g'risi Asilbek shuncha gapni gapirib yubordi-ku, eng asosiysi bizga narxi qiziq deganlarga bu qo'ylarimizni optimiga, yoppasiga hozirda soni bir gidetta bir 40 ta bilan 50 tani orasida-da, 40 ta, 50 taga bormaydi. 40 dona mana shu qo'ylarimiz bolalik bo'g'oz aralash. Optimiga 3 million 800 ming so'mdan baho qo'yyapmiz. Agarda qiziqqan bo'lsangiz, shoshiling, bu qo'ylarimiz soni juda ham kam. Mana shunday qo'ydan olardim deganlarga mana 3 million 800 ming so'mdan optimiga baho qo'ydik. Agarda siz kelib ichidan tanlab olmaydigan bo'lsangiz, holatiga qarab turib kelishtirib beriladi. Chunki ichida har xil turdagi qo'ylarimiz bor, maydaroqlari ham bor va kattalar xillari ham bor. Endi iloji boricha imkon qadar o'sha xillari ham zoti bitta hammasini, sababi misol ham bularni bozorlardan yoki adam-badan o'sha Tojikistondan shu teriladi, bular ichida yem yegani uy sharoitida va talada yurgan qo'ylar ham bor. Iloji boricha asosiysi biz sizlarga zo'r zoti toza, qoni toza qo'ylarni olib kelib ulashishda davom etamiz. Asosiysi dastavkalarimiz bor, O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni qilib beramiz. Xudo xolasa kelishilgan holatda O'zbekiston, butun O'zbekiston bo'yicha zo'r dastavkalarni qilib mana shunday qo'ylarimizni yetkazib berishda davom etamiz. Sog'lig'iga, yeb ichishiga garantiyalari bor. Bir hafta davomida yemasa, ichmasa, agarda bir aybi bo'lsa, kelasiz, o'rniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyatlari ham mavjud do'stlar. Ko'ryapsizlar, qo'ylarimizning holati zo'r. Mana bu qo'ylarimiz uji bo'g'oz sog'liqlarimiz, uji ancha-muncha qo'chqorni damini berib yuboradi. Yoshlari ham yosh, 1-2-3 tug'ma qo'ylarimiz, ya'ni rosa uji nasl berishga, bola berishga uji tayyor holatdagi qo'ylarimiz. Xudo xolasa qo'ylarimizni olgan odam baraka topadi, sababi qo'ylarni ko'ryapsizlar, qo'zilarimizni eng
bir pasa o'sha 3 kun 4 kunlik bo'lsa, birining ichida tug'ayotganlari ham bor. Oldi uju mana salkam o't yem yeydigan bo'lib qolgan mana shu qo'zlarimiz mana uju hozirda enasidan ajratsiz ham bo'laveradigan holatga kelib qolgan. Lekin endi iloji boricha bu qo'ylar naslga boqilgani uchun iloji bo'lsa ichicha ona sutiga ham yemga to'ydirilsa, xudo xolasa zoti behijolat zo'r holatga keladi. 3800 ming so'mdan qiziqqanlar shoshilinglar. Optimiga tanlab olishi holatiga qarab kelishamiz. Mana shu nomerlarda ijtimoiy tarmoqlar bor. Telegram, WhatsApp, Imo, barcha ijtimoiy tarmoqlarda bor biz. Kelasiz, ko'rasiz, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex filialiga kelib, qo'ng'iroqsiz. Biz xudo xolasa sizlarni kutib olib, chiroyli narxlarda yetkazib berishda harakat qilamiz. Do'stlar, asosiysi qo'y bilan qo'yni tanlashda o'zlaring mana ko'ryapsizlar. Videoda sal kichikroq ko'rinayotgan bo'lishi mumkin, lekin oldi 90 kilogadir keladigan bo'g'oz sog'liqlarimiz bor. Bu endi o'zingiz kelib, ko'z bilan ko'rsangiz, o'shanda ishonasiz. Kichkina sog'liqlar emas sizlar. Albatta kelib ko'rib holatga qarab turib o'zingiz ko'yingizdagi narxni qo'yish imkoniyatlari ham mavjud do'stlar. Jonivorlar ko'ryapsizlar qo'zilarni beg'ubor paytida hozir hammasi shu enalari oqtarib qolyapti. Ha qo'zilarimiz. Mana shu qo'zimiz ham 20 kunlik qo'zimiz mana 20 kunlik bo'lgan ham yo'q hali. Qiziqqanlar shoshilinglar, bunaqa narxlar, bunaqa chegirmalar albatta bunaqasi bo'lmagan. Asilbek Uz kanalidanman desalaring sizlarga bonus va biraz addushi nima chegirmalar bor do'stlar. Qiziqqanlar shoshilinglar, qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar, biz sizlarga optim narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz. Do'stlar, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar, biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek Uz kanal admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.